Assalomu alaykum. Kun davomida saytimizda e'lon qilingan eng muhim xabar va yangiliklarning qisqacha tafsiloti bilan tanishtiramiz. O'zbekiston musulmonlari idorasi ulamolar kengashi islom dini ta'limotlari va mazkur ma'lumotlarga asoslangan holda diyorimizda Qurbon hayitining 1-kuni 2023-yilning 28-iyun kuniga to'g'ri kelish haqida qaror qabul qildi. Aholining Qurbon hayiti bayramini munosib saviyada o'tkazishi uchun qulay shart-sharoit yaratish maqsadida O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2022-yil 23-dekabrdagi farmoni bilan ish haftasining turidan qat'iy nazar barcha xodimlar uchun 2023-yilning 29-30 iyun kunlari 6 kunlik ish haftasida ishlaydigan xodimlar uchun 1-iyul kuni qo'shimcha dam olish kuni sifatida belgilandi. Ya'ni ketma-ket 5 kun dam olinadi. Davlat xavfsizlik xizmatining Buxoro va Navoiy viloyatlari bo'yicha boshqarmalari xodimlari tomonidan iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti hamda ichki ishlar organlari xodimlari bilan hamkorlikda Qiziltepa tumanida o'tkazilgan tezkor tadbirda noqonuniy mining firma faoliyatiga chek qo'yildi. Tezkor tadbir davomida mahalliy xususiy korxona rahbari 6 nafar fuqaro bilan o'zaro kelishgan holda korxona hududiga xorijda ishlab chiqarilgan 195 tona mining qurilmalarini o'rnatib, elektr energiyasidan qonuniy foydalanishlari natijasida davlat manfaatlariga 9 milliard 661 million 402 ming so'mlik zarar keltirilganlik holatlari aniqlandi. Hozirda holat yuzasidan mazkur shaxslarga nisbatan jinoyat kodeksining tegishli moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. O'zbekiston energetika vazirligi Rossiya gazini mamlakatga yetkazib berish bo'yicha 16 iyun kuni Sankt-Peterburg xalqaro iqtisodiy forumida imzolangan kelishuvning ayrim tafsilotlarini e'lon qildi. Kelishuvga qo'shimcha ravishda O'zbekiston gaz uzatish tizimini Rossiya quvuri gazni qabul qilish va tashishga tayyorlash bo'yicha yo'l xaritasi imzolangan. Hujjat 2 yilga tuzilgan bo'lib, yetkazib berish hajmi kuniga 9 million kub metrni, yillik hajmi esa deyarli 208 milliard kub metrni tashkil etadi. Madaniyat va turizm vazirligi axborot xizmati xabariga ko'ra, joriy yilning 20-24 iyun kunlari Toshkent, Samarqand, Buxoro shaharlarida Qozog'iston madaniyat kunlari, uning doirasida Toshkent shahrida 20-23 iyun kunlari Qozog'iston kinosi kunlari bo'lib o'tadi. 23 iyun kuni Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston Davlat Akademik Katta teatrida Qozog'iston madaniyat kunlarining yopilish marosimi va Abay nomidagi Qozoq milliy opera va balet teatrining Abay spektakli sahnalashtirilishi rejalashtirilmoqda. Xorij xabarlari. Yaponiya qayta tiklash ishlari bo'yicha vaziri Hiramiti Vatanabe va Ukraina bosh vazirining birinchi o'rinbosari infratuzilmalar vaziri Aleksandr Kubrakov mamlakatni qayta tiklash bo'yicha memorandum imzoladi deb yozdi Kyodo agentligi. Yaponiya 2011-yil yuz bergan zilzila, dovul va boshqa tabiiy ofatlardan keyin tiklanish bo'yicha orttirgan tajribasidan foydalanib, Ukrainaga turar joy, oqova tizim, transport infratuzilmasini qayta tiklash hamda maktablarni jihoz bilan ta'minlash masalasida yordam bermoqchi deyiladi xabarda. Misr prezidenti Abdel Fattoh as-Sisi devonxonasi mamlakatni global logistika va tijorat markaziga aylantirish g'oyasini taqdim etdi. Mazkur reja mahkamaning ijtimoiy tarmoqdagi rasmiy sahifasida e'lon qilindi. Reja amalga oshsa, mamlakat milliy daromadi keskin oshadi deyiladi xabarda. Hindistonning shimoliy qismida kutilmaganda anomal issiq kuzatilib, 100ga yaqin kishi hayotdan ko'z yumdi deb yozdi The Guardian. Nashrning ma'lumotlariga ko'ra, yakshanba kuni Uttar Pradesh shtatida harorat 43 darajagacha chiqqan. Bihorda esa shanba kuni 44.7 daraja qayd etilgan. Hindistonda apreldan iyungacha yilning eng issiq davri hisoblanadi. Keyinchalik harorat pasaya boshlaydi va mavsumiy musson yomg'irlari boshlanadi. Sport xabarlari. Xitoyning Usi shahrida o'tayotgan qilichbozlik bo'yicha Osiyo chempionatida ayollar o'rtasida sabli yo'nalishda kechgan bahslarda hamyurtimiz Zaynab Daybekova 6 medalni qo'lga kiritdi. Bu Qoraqalpog'istonlik sportchimizni kattalar o'rtasidagi Osiyo chempionatlarida qo'lga kiritgan birinchi 6 medali hisoblanadi. Ertaga CAFA National Cup turniri final doirasida O'zbekiston hamda Eron milliy terma jamoalari o'zaro bahs olib boradi. Mazkur bellashuvni rossiyalik Kirill Levnikov boshqarib boradi. Ushbu bahsda futbolchilarimiz to'liq oq libosda, darvozabonimiz esa qora libosda harakatlanadi. Bunyodkor stadioni mezbonlik qiladigan bahs 20-iyun kuni Toshkent vaqti bilan soat 20:30 da start oladi. Gimnastika bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi a'zosi Oksana Chusovitina Singapurda o'tkazilgan Osiyo chempionatida kumush medalni qo'lga kiritdi. Shuningdek, Abdulaziz Mirvaliyev ham tayanib sakrash yo'nalishida jamoa hisobiga yana bir kumush medalni qo'shib qo'ydi.
O'tgan mavsumda Espanyolda to'p surgan 33 yoshli hujumchi Joselu Real Madrid klubiga o'tdi. Qirolli klubi Joseluning 1 yillik ijarasi uchun Espanyolga 500 ming yevro to'laydi. Madridliklar uni kelasi mavsum 1,5 millionga to'liqli xarid qilish imkoniyatiga ega. 2022-23 yilgi mavsumda Joselu La Liga'ning 34 uchrashuvida maydonga tushib, 16 ta gol urdi va 2 ta gol uzatmani amalga oshirdi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Bizni ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimiz orqali onlayn kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.